Hurmatli obunachilar, aka ukalar, kanalimizda ashaddiy muxlislari hamda mehmonlar, akalar, obuna bo'lamiz. Xudo xolasa yangi partiyamiz keldi. Qo'zi qo'chqorlar soni 50 bosh, 3 million 700 ming so'mdan 4 million so'mgacha har xil qo'zi qo'chqorlarimiz bor, akalar. Mana bular hashagini yeb damini olishyapti. Xudo xolasa ertaga yana bir to'la to'kis chiroyli обзор qilib, yorug'da yetkazib beramiz, xudo xolasa, obunachilar uchun. Akalar, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna tugmachasini bosamiz. Xudo xolasa, akalar, qo'zi qo'chqorni yaxshilari, chiroylilari, yemga tayyor arzonlari xudo xolasa bizni kanalda bo'ladi. Tagiga telefon raqam qoldirib qo'yamiz, akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa har xilidan bo'ladi qo'zi qo'chqorlar. Narxlar o'tayam arzon.